assalomu alaykum ashura ona yaxshimisiz vaalaykum assalom ashuraxon onajonim bugungi sakkizinchi mart bayramingiz muborak bo'lsin bahor ayyomi muborak bo'lsin Roza ro'zai ramazon oylari kirib kelishi munosabati bilan bugun biz sizni qalbingizga xursandchilik ulashmoqchimiz onajonim rahmat rahmat albatta bugun shukrona onlayn men sizni bezovta qilyapman faqat topishingiz kerak bo'ladi kim tomonidan bugun men sizni xursand qilmoqchiman vy aynalain dilnoza qizimdirda albatta jondan aziz suygan farzandingiz dilnoza opam nomlaridan onajonim bugun biz sizni xursand qilamiz bugungi bahor ayoi bayrami muborak bo'lsin dilnoza opam aytib o'tdilarki mani mehribon onajonimni bugun bahor bayrami bilan muborakbod etinglar har doim yuzlarida tabassum bo'lishini xohlayman albatta oilamizda og'ir judoliklar bo'ldi ammo mani sabrli onajonim toqatli onajonim borlar onajonimni yuzlarida har doim tabassum ko'rishni xohlayman mana shu yorug' dunyolarni ko'rishligimizga onajonim bizni sazovor aylagan ekanlar mehribon onamga boshim yerga tegilguncha ta'zimlardaman baxtimga omon bo'lsinlar yana bir necha yillar davomida onajonimni mana shunday go'zal ayyomlar bilan bayramlar bilan muborakbod etib yurishlik manga nasib qilsin deb qoldilar onajonim bugungi bayramlar muborak bo'lsin sizni ham tabriklayman aylanay rahmatsog' salomat bo'la yuring dilnozajonim baxtimga omon bo'lsin ilohyim bolalari bilan qo'shlari bilan qo'sha qarisin rahmat boshim osmondan yetdi aylanayn katta rahmat rahmat, rahmat onajonim umringiz uzoq bo'lsin nurlikina yuzingizdan allohim nurlarni ayirmasin xonadoningizni fayz barakaga to'ldirsin qalbingizdagi nuru muhammadni ziyoda qilsin nimaki istak va tilaklaringiz bo'lsa onajonim hamma hammasiga farzandlar bilan nevaralar bilan barcha yaxshiliklarga yetishishlikka alloh sizlarni yetkazsin bayramingiz yana bir bora muborak bo'lsin rahmat qizim rahmat baraka toping sog' bo'ling salomat bo'ling onajonim umringiz uzoq bo'lsin onajonimsiz mehribonimsiz onajonimsiz jannatim onajonimsiz